Hurmatli do'stlar, qo'limda xudo xohlasa saharlik, iftorlik xarajatlar o'g'il opamizda xudo xohlasa mana bunda eng yaxshi yurgan taomi bor o'g'il opamizni. Ochib ko'rsatsang yana. O'g'il opa xudo xohlasa geliningiz o'zi tayyorladi. Operatorimiz endi grill deymiz-ku, grill. O'g'il opamizni xursand qiladi. Ro'za endi do'stlar og'iz ochadigan vaqt boshlandi. Hozir shom og'iz ochadigan vaqt boshlandi. Birga xudo xohlasa og'iz ochamiz. Hey, hey. Bismillahirrahmanirrahim. O'g'il opa. Assalomu alaykum. Qarshi salom berib kelaveradi ekan mana. Yaxshimisiz, o'g'il opa? Rasul bor, yana Rasul. Ben mama. Kelinglar o'rtoqlar. Xudo xohlasa. O'g'il opa bunda yana ovqat olib keldik sizga. Souslari. Bunda yana o'g'il opama qaymoq ozonda xudo xohlasa. Yedirasa. O'g'il opa, siz qatiq yaxshi ko'rasiz. Bunda pomidor bodring. Холодильник ka netarsan? Meva ochib bering o'g'il opama yana banan, bananlar. Yaxshi. Ha, ochib bering. Bunda xurmo. Og'iz ochib yemaga xudo xohlasa. Hava. Hava. Endi holva yana, holva. Azongi choya hazratib. Ilohi omin. Rahmat. Hurmatli do'stlar, yana O'ljan opamiz xursand. Sizlarni qilgan ehsonlaringizni, sadaqalaringizni ko'rib, o'g'il opam xursand bo'ldilar. Alloh rozi bo'lsin qilayotgan ehsonlaringizdan, sadaqalaringizdan. Ro'za Ramazon oyida shunday bir faqir oilalarga yordam berib turgan har bir obunachilarimizga, fuqarolarimizga, musofir, musulmon ahlina katta rahmat deb qolamiz o'rtoqlar. Biringizga ming bersin. Sizlarning ehsonlaringiz bilan bugun shu xonadon xudo xohlasa bir yayrab, gullab va bir oyoqqa turib ketadi degan niyatdamiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Xudo xohlasa videolarimiz davom etadi. Ertaga bo'ladigan videolarimiz, ertaga bo'ladigan bu oiladagi jarayonlarni hammasini Uzshavat YouTube kanaliga joylashtirib boramiz va Instagramga, Telegramga joylab boramiz. Siz yaxshi ko'rasiz buni. Ha. Mang. Og'zingizda tutamayın ha, yana. Oling. Oling, yeng. Ha, oling. Rahmat, rahmat. Rasul. Rasul, ovqatni olib turaverasan. Yana. Rahmat hammangizga.